Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, hormanglar. Xudo xohlasa, 9 etajimiz ham опалубка ni buzib boshladik. Gazoblokchi ustalar bo'lsa, kelaverasizlar yana. Mana hozir опалубка ni buzib, bularni yuqori 10 etajga olib turibdilar. Shu kun, ertaga umuman tap-takir bo'ladi bu yerlar, nasib bo'lsa. Bu yerdagi дом imiz ham ana 1, 2, 3, 4, 5, 6 etaji tozalanib tayyor bo'ldi, tozalanib. Bu yer ham, xudo xohlasa, bir komplekt odam, bu yer ikki komplekt, 3, bo'lsin, вот to'rtta bor. Xullas, bir 7 komplekt gazoblokcha olamiz. 2 komplekt ne olinadi? Nima deydi? Fasadchi. Fasad ishini biladiganlar. Ana shuni urug'lari, fasadi. Nomerlarni qo'yamiz, shu ustalar nomerlarini, ana beradigan nomerlarni urib, gaplashib, ko'rib kelaverasizlar. Resimiy so'raydiganlar ini Shoshilinch больница ni yanında, Urganchdagi Yangi O'zbekiston qurilishida bo'lib turibdi. Bu yerdan kelsangiz, Xiva quruqdan kelasiz. Bu tarafda Qirg'iz yopi. Mana shoshilinch bu yerda yana. Shu yerdan shoshilinchdan kelsangiz, chiqqaningizdagi svetofor yoni. Dim topilmasangiz, Inovedina Muranshoh do'koni. Shuni yonida. Nomerlarni qo'yamiz, xudo xohlasa, gaplashib, kelib ish boshlayverasizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat.